Hocadan soru yaptılar ki bir kişi mesela arka peşabıdan apelatsiya bo'lgan bo'ladi yoki bemorligi bo'ladi shu joyda va uning haligi yel ushash quvvati, muskullari sog'lom bo'lmaydi. Mana shu odam nima qiladi? Tahorat qildi-da namozga kelsa hech chiqib qoldi, nima qiladi? Bu odam agar bir vaqt namozi mobaynida mana shu narsa unda davom etsa uzrli bo'ladi. Agar unday bir vaqt namozi davomida bu narsa, mana shu kasallik bardavom bo'lmasa, u qayta tahorat oladi. Uzrli kishining hukmi shuki, mana savollarda ham ko'pchilik odamlar so'raydi, uzrli kishi qachon uzrli bo'ladi? Mana bir odam jarrohlik amaliyotini o'tkazdi, tinmay yiring kelyapti, qon kelyapti. Yoki kimdadir siydik tomib turadi, kimdadir tinimsiz yel kelib turadi. Yana shunga o'xshash, ba'zi bir kishidan masalan kesilgan joydan qon tomib turadi va hokazo. Birinchi mana shu holat zohir bo'lgandan keyin birinchi namoz bor-ku, masalan, kunduzi shu holat bo'ldi, peshin vaqti kirdi. Peshin vaqti birinchi uzrga sabab bo'ladigan omil paydo bo'lgandan keyin birinchi namozning vaqtini oxirigacha kutadi. Masalan, peshinni asrgacha kutadi. Asrga ozgina qolguncha ham kutyapti. Hali ham haligi tahoratni buzadigan kasallik tuzalmagan, qon oqyapti, siydik tomyapti, yel chiqyapti va hokazo. Bu odam mana shu bir mahal namozni vaqtini to'liq uning kasali qamragani uchun uzrli bo'ladi mana shu vaqtda. Endi bu odam tahorat oladi. Va har bir tahorati modomiki o'sha sababdan boshqa kasalligidan boshqa sabab bilan tahorat sinmasa har bir mahal namozning vaqtida uni tahorati but hisoblanadi. Namozning vaqti chiqishi bilan tahorati ham sinadi. Masalan, aytaylik, u odam asrga tahorat oldi. Asrni o'qidi, shomgacha qon tomib turadimi? Haligindek tinimsiz undan siydik tomadimi boshqa bo'ladimi? Uzrlik. Shomgacha Qur'onini o'qisa o'qiveradi. Ba'zi qazo o'qisa bo'ladigan vaqt bo'lsa qazosini o'qiydi, nafl o'qisa bo'ladigan vaqtda naflini o'qiveradi. Xullas, u tahoratli, garchi tahoratni singdiradigan narsa undan kelib tursa ham. Endi shom asr vaqti chiqishi bilan uni tahorati sinadi. Endi shomga boshqa tahorat qiladi. Xuddi shu kabi, masalan, aytaylik, bomdodga tahorat oldi, kun chiqishi bilan uni tahorati sinadi. Endi kun chiqqandan keyin tahorat oldi, endi uni tahorati asrgacha ketaveradi. Agar boshqa tomondan tahorat silmasa, asrgacha tahoratli bo'laveradi. Qachon peshin namozini vaqti chiqsa, keyin uzrli bo'ladi. Endi bu birinchi vaqt namozda u o'sha vaqt namozini to'liq boshdan oxirigacha to'liq vaqtini haligi kasallik qamrash kerak. Birinchi vaqt namozda 4 rakat namozni o'qiguncha ham haligi uzrli holat kesilmasligi kerak birinchi vaqtda. Masalan, peshinda 4 rakat namoz o'qishga ham ulgurmaydi. Yel kelib turibdi, qon chiqib turibdi. Lekin uzrlikka aylandimi? Birinchi mahal namoz bilan. Keyingi mahal namozlarda endi keyingilarda 4 rakat emas. O'sha vaqt namozni to'liq vaqticha sog'lomlik bo'lmasa, uzrlik hisoblanadi. Misol uchun shom bo'ldi. 3 rakat namoz o'qiguncha qon to'xtaydi. Lekin baribir 3 rakat namoz o'qish bilan yana xutongacha qolmasdan yana qon chiqadi. U haligindek demak 4 rakat namoz, 10 rakat namoz o'qishga ulgurdi. U bosh birinchi namoz edi qamas. Lekin vaqt shomni vaqti to'liq, xutonni vaqti to'liq kasallikdan sog'lom bo'lmaydi. Holi bo'lmaydi. Mana shu odam uzrli bo'laveradi. Qachonki bir mahal namoz to'liq kasallik undan arisa, uzr yechilib ketadi. Ertasiga masalan yoki 3 kundan keyin shom vaqti kirdi. Yoki xufton vaqti kirdi. Keyin shom vaqti chiqib ketguncha yoki xufton vaqti chiqib ketguncha bo'lgan paytda hali qon qaytib kelmadi. Bo'ldi, uni uzri yechiladi. Endi uzrsiz bo'lib qoladi u. Endi u tahorat sinishi bilan tahorat olish kerak. Bordi-yu yana davom etib ertasiga yana bir mahal namoz to'liq hali kasallik masalan xuruj qilsa, yana uzrli bo'lib qolaveradi. Keyingilarida
Yine o'sha vaqt vaqt bitta namozning vaqti to'liq agar kasallikdan xoli bo'lmasa uzrli bo'lib turaveradi. Ammo birinchi uzrlikka aylanayotgan paytda birinchi vaqt namozda 4 rakatga ham u tahoratini ushlay olmaslik kerak. Keyingi namozlarda o shart yo'q. Keyingi namozlarda vaqt shart bo'ladi, namozning vaqti. Tushuntira oladimmi? Demak, uzr mana shunday odam uzrli bo'ladi. Unday odam demak, shubhalik holat emas u, u yaqin bilan ish qiladi. Ammo haligindek yer chiqqanga o'xshaversa, u endi shubha, u shubha bilan tahorat demak sinmaydi. Endi agar yer chiqqanini masalan u tanada his qilmayapti. Jarrohlik amaliyoti tufayli yoki boshqa kasallik tufayli. Lekin u chiqqanini hidi bilan yoki ovozdan to'liq anglasa bo'ldi u, demak o'sha narsaga yaqin hosil bo'ldi unda. Taharat singaniga yaqin hosil bo'ldi hisoblanadi.